Solih insonlarning qalblari faqatgina Allohga bog'langan. Xotim al-Asom ibodati, salohiyati, taqvosi bilan, yaqini bilan mashhur kishilardan edi. Martabasi oliy edi. Qanday qilib yetdingiz bu martabaga deb so'rashganida to'rtta narsani aytdi. Birodarlar, agar shu to'rtta narsagachi chiroyli suratda amal qila olsak, ishonaveringlar, dunyo va oxiratimiz zo'r bo'lib ketadi. Tirikchiligimiz va maishatimiz zo'r bo'lib ketadi. Qalbimiz va jasadimiz zo'r bo'lib ketadi. Nima so'zlar edi u? Quloq solaylikchi. U aytdi: Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, xotirjam bo'ldim. Tushunarlimi? Chehlar nech bo'lib ketdi? Nechta o'g'lingiz bor? 3 ta o'g'lim bor. Bittadan chek qilsa, 4 ta qizim bor, chiqar, shpaner. Voy, rizqi bor uni, xotirjam bo'ling, g'am qilmang. Siz faqat ishlang, mehnat qiling, g'am qilmang. Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, nafsim xotirjam bo'ldi. 99% odam g'ami shu hozir. Xotirjam bo'ling birodar. Mehnat qilyapsizmi? Siz to'g'ri yo'ldasiz. Siz to'g'ri yo'ldasiz, natija Allohdan. Ikkinchisi, amalimni meni o'zimdan boshqa hech kim qila olmas ekan. Amalim bilan mashg'ul bo'ldim. Keyingisi, o'lim to'satdan kelishini bildim va kelishidan oldin amalga, harakatga kirishdim. To'rtinchisi, Alloh azza va jalladan berkina olmasligimni bildim. Shunga yarasha ish tutdim. Ishonavering birodar. To'rt qator so'z. Agar shu aytilingan to'rtta narsaga amal qila olsa, kishini dunyosi-yu oxirati mustaqim bo'lib qoladi. Qalbi xotirjam bo'ladi, nafsi orom olib qoladi. Krizis deydi. Ming xil narsa bor, siqilaman desangiz o'ylab. To'g'rimi? Shablon berilyapti, hayotga qarab hisob ko'ringlar-da. Haqiqatan musulmon odamni xotirjam qiladigan uni puli bo'lmaydi. Uni mansabi bo'lmaydi. Robbisiga bo'lgan tavakkuli, Robbisiga bo'lgan iymoni bo'ladi.